Har yili Robiyul avval oyida dunyo musulmonlari qatorida jonajon vatanimizda ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni olamlarga rahmat bo'lgan Alloh subhanahu va taolo insoniyatga rahmat o'laroq haq bilan botilni farqini ajratishlik, insoniyatni zulmatlar botqog'idan hidoyat nuriga boshlovchi etib payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni yuborgandir. Ana o'sha zotning tug'ilganlari munosabatlari bilan, tavallud topgan oylari munosabati bilan mavlid oyini nishonlab kelamiz. Mavlid oyi, bu mavlud deyilmaydi, mavlid deyiladi. Mavlid degani tug'ilingan joy, tug'ilingan zamon, vaqt deganidir. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Robiyul avval oyida tavallud topganlar. Robiyul avval oyi. Mana bu oy barcha musulmonlar uchun muborak, barokatli oy sifatida nishonlanadiki, u oyda hammalarimiz uchun sevikli bo'lgan payg'ambarimiz alayhissalom tavallud topganlar. Va bu Mavlidin Nabi, ya'ni Nabi alayhissalotu vassalomni tug'ilgan oylari, tug'ilgan zamonlarini va tug'ilgan joylarini ham muborak deb bilishlik, bu har bir mu'min musulmon uchun lozim bo'lgan, vojib bo'lgan, farz bo'lgan darajadagi bir masaladir. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam dushanba kuni roza tutardilar. Payshanba kuni ham roza tutardilar. Mana bu dushanba kuni roza tutishliklari, men u kunda tug'ildim va ana o'sha kuni payg'ambar etib yuborildim degan ma'nodagi so'zlarga muvofiqdir. Bundan olinadiki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ana shu kunda tug'ilganlarni shukronasi tarzda roza tutishlikni yaxshi deb sanaganlar. Mana bundan biz ham olamizki, payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam tug'ilgan oylarni ham muborak deb bilib, buni nishonlaymiz, salovatlar etamiz, mavlid qasidalari, nazmlarni o'qiymiz, u zotni yana bir bor siyratlarini o'rganamiz. Darhaqiqat, Muhammad alayhi salatu vasallam Alloh taoloning so'nggi payg'ambari, payg'ambarlarning eng ulug'i va xotami, ya'ni eng so'nggisi. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomdan keyin boshqa payg'ambar chiqmasligi bu ayni haqiqat va bu borada hech qanaqa ixtilof yo'q. Hech kim bu borada yana bir payg'ambar chiqib qolishi mumkin degan ehtimolni ham gapirmaydi. Kim shunday deb qo'ysa, Alloh saqlasin, dindan uzoqlashib qoladi, dindan chiqib qoladi. Alloh subhanahu va taolo o'z rasuliga bevosita xitob qilib turib, Anbiyo surasida astaidu billah va ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ey Muhammad, biz sizni butun olamlarga ayni rahmat qilib yuborganmiz dedi. Ya'ni va ma arsalnaka illa degani seni faqat va faqat rahmat qilib yuborganmiz dedi. O'tgan payg'ambarlarni tarixlarini o'rgansak, qavmlari tomonidan zulm, sitamlarni ko'rgan, jabrlarni ko'rgan payg'ambarlar Nuh alayhissalom singari, Musa alayhissalom singari payg'ambarlar qavmlarini duoibat qilganlar. Va ma as'alukum alayhi mala va ma as'alukum alayhi ajra. Men bu hidoyatim o'zimga mashaqqat bo'lsa-da sizlarga to'g'ri yo'lni ko'rsatishligim evaziga sizlardan biror bir ajr ham, pul ham, mol ham so'ramayman deb turib qilgan da'vatlariga nisbatan beodobliklari, ularni masxaralari, jabru sitamlari va hokazolarni ko'ravergandan keyin Nuh alayhissalom qavmlarini duoibat qilganlar. Hammamiz yaxshi bilamiz, to'fon bo'lgan, yer yuzini suv bosgan, g'arq bo'lgan va hokazo. Musa alayhissalom ham ana shu fir'avnni qavmi bilan hammasini duoibat qilganlar. Alloh taolo ularni dengizga cho'ktirib yuborganligini qissasini hammamiz yaxshi bilamiz. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom butun ro'shnolikda va payg'ambar bo'lib yuborilgan paytlarida hamma labbay deb darvo ergashib ketishlik holatida bo'lmaganlar albatta. U zotni ham haydab chiqarishgan.
U zotni hattoki Toifga hidoyatni yetkazish uchun da'vat uchun borgan vaqtlarida u zotni qullar va aqli zaiflar va yosh bolalarga toshbo'ron qilishlik bilan mana shunday bir jabru sitamlarni qilishgan. Ana shunda Jabroil alayhissalotu vassalom hozir bo'lib, "Buyuring. Buyuring, mana bu qavmni bir bittada yakson qovaraman. Allohdan mana shunday amr kelib turibdi" degan ma'noda gapni aytganlarida, "Yo'q, Robbim, qavmimni hidoyat qilgin, ular bilmaslar" dedilar. Shoyat ularni zurriyotlaridan yaxshi solih insonlar chiqadi degan yaxshi umidlarni qildilar. Payg'ambarimiz alayhissalom duoibat qilmadilar. Hammalarimiz xotimamiz la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh bo'lsin. Hammalarimiz o'limimiz oldidan kalimai shahodatni etaylik. Mana bu eng pokiza, eng yaxshi kalima. Shuning uchun ham ismi kalimai toyyiba. Toyyib degani eng pokiza, eng yaxshi kalima degan ma'noni anglatadi. Mana shuni aytib vafot topishligini yaxshi ko'ramiz. Allohdan so'raymiz. Lekin mana shu olamlarga rahmat etib yuborilgan zot Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalotu vassalom oxirgi so'zlari ham ummati ummati deb vafot etganlar. Robbim ummatim, ummatimni mag'firat et. Ummatimga rahm qil deya vafot etgan mana shunday zotni biz ummatlarimiz. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning xulqlari haqida so'ralingan paytlarida Oysha onamiz kana xulquhu Qur'an. U zotni xulqlari Qur'on edi dedilar. Qisqa va juda ham purma'no bir so'z ila Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni sifatladilar. Alloh subhanahu va taolo ham astaezu billah laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Ey Makka ahli, haqiqatan sizlarga o'zlaringizdan chiqqan, ya'ni o'zlaringiz ichida sizlar ko'rib bilgan, tanigan insonlardan biri bo'lgan va qiyinchiliklaringizdan alam chekadigan, ya'ni sizlarga mashaqqat bo'lishligi unga og'ir botadigan, sizlarni ahli do'zoxlardan bo'lib ketishligingiz, sizni bu hayoti dunyoda bir haqiqiy Alloh taoloning pokiza bandasi bo'lib yashamasdan zulmatlar ichida, zulmat botqog'i ichida yashashligingiz unga juda ham qalbiga og'ir botadigan bir zot, alam chekadigan bir zot. Sizlar bilan hidoyat topishingiz bilan qiziquvchi, ya'ni sizlarni hidoyat topishingizga o'ta haris, chanqoq bo'lgan va mu'minlarga mushfiq va rahimdil rasul keldi deb Alloh taolo payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni maqtadi, sifatladi, mana shunday vasf qildi. An-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim. Payg'ambar mu'minlarga o'zlaridan ham haqliroqdir deb yana Alloh taolo Ahzob surasida marhamat qildi. Mu'min insonni o'zidan da payg'ambari haqliroq bo'lishligini qanday tushunamiz? Imom Buxoriy rahmatullohi alayh, Imom Muslim rahmatullohi alayhlar rivoyat qilgan sahih hadis sharifda muttafaqun alayh hadisda la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi va validihi va nasi ajma'in. Sizlardan birortangiz men unga bolasidan, ota-onasidan va odamlarning hammasidan mahbubroq, suyukliroq bo'lmagunimcha mu'mini komil bo'la olmaydi dedilar. Shunda Hazrat Umar radhiyallohu anhu mana shu hadisni Payg'ambarimiz alayhissalom aytgan paytlarida "Ya Rasululloh, hammadan ham sizni ko'proq yaxshi ko'raman" dedilar. "O'zingdan hamma? Yo, o'zimni ham yaxshi ko'raman" deb qo'ygan paytlarida "Yo'q, bo'lmapti" dedilar. Bo'lmapti. Komil mu'min bo'lishi uchun inson Payg'ambarimiz alayhissalomni o'zidan da ko'proq yaxshi ko'rish kerak. Buni tagidagi hikmat nima? Inson o'zidan da Payg'ambarimiz alayhissalomni ko'proq yaxshi ko'rishligi o'zini nafsiy istaklariga qarshi kurashib Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom yuborgan risolat, u zotni buyurgan sunnatlari va u zotni xulqlari bilan xulqlanishlikni ustun deb biladi. Nafsidan voz kechadi. Rasululloh alayhissalomga ishonadi. Rasululloh alayhissalotu vassalom va'da qilgan narsalariga ergashadi va ana shunga erishishlikni umid qiladi. Zero Alloh subhanahu va taolo va man yuti'illaha var rasula fa ulayka ma'al ladina an'ama Allohu alayhim minan nabiyyin was siddiqin wash shuhada'i was solihin
va hasuna ulaika rafiqa deb marhamat qilgandir. Kimda kim Alloh va payg'ambarga itoat etsa, aynan o'shalar Allohning inomiga erishgan zotlar, ya'ni payg'ambarlar, siddiqlar, shahidlar va solih kishilar bilan birgadir. Ular hamroh sifatida naqadar go'zaldir deb Alloh taolo marhamat qilgan. Mana bu oyat karimaning sababi nuzuli borasida sahobai kiromlar shunchalar darajada muhabbatli bo'lishganki, u zot alayhissalomni bir soch tolalar yerga tushishlikka qo'yishmagan. Buni ilib olishgan, ovolishgan, sartaroshda qirqtirsalar, buni yerga tushirishmagan. Tupursalar, tupuklari yerga tushmaydigan darajada muhabbat bilan u zotni, muborak tupuklarni o'zlariga surtishgan. Ya Rasululloh, davrlarida mavlid bo'lmagan-ku, nega hozir qilamiz deydigan bid'atga chiqaruvchi mana shunday bir kalta o'ylaydiganlarga nisbatan javobimiz shuki, sahobai kiramlar radhiyallohu anhumlar mana shunchalar haris bo'lishgan. Doimo Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yodlarda saqlashgan, u zotlarga muhabbatda bo'lishgan, u zotga muhabbatlarida bardavom bo'lishgan. Hech qachon Rasululloh alayhi salatu vasallam esdan chiqarishmagan u zotni buyruqlari, xulqlarini o'zlariga doimo muborak deb bosh ustiga deb qabul qilishgan. Va o'sha xulqlari ila xulqlanishga harakat qilishgan. Lekin hozirgi paytga kelib, hattoki masjid ichida o'tirib, namozni ichida bo'lib ham xayolimiz bozor yoki dunyo tashvishlari bilan ovora bo'lib turgan paytimizda mana bu kabi mavlidlarni qilib, payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning xulqlari, sifatlari bilan yana bir bor tanishib, yana bir bor payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamga ko'plab salovatlar aytishlik bilan eslashligimiz endi mana bu yanada avloroq, go'zalroq ish bo'ladi biz tarafimizdan. Ulamolarimiz kishini Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan muhabbatining qanchalik chin ekanligiga quyidagi ishlar dalolat qiladi deganlar. U zotning buyruqlariga so'zsiz bo'ysunish va sunnatlariga amal qilish. U zotning sunnati saniyalariga boshqa insonlarni ham targ'ib etish. U zotga ko'p salovat va salomlar yo'llash. Ayniqsa ishim yurishmayapti, qarzim ko'p deganlar eshitsin. Ko'p salot, salovatlar, salomlar mana bu insonni butun mushkullarini yechib yuboradi. Salovat, bitta salovat aytganga Alloh taolo 10 ta rahmatini yog'diradi. Alloh taoloning rahmati yog'sa nima bo'ladi? Insonda hech qanaqa muammosi qolmaydi. Haqiqiy baxil dedilar. Uni huzurida mani ismim zikr etilsa-yu menga salovat etmagan odam dedilar. Nima uchun baxil dedilar? Chunki o'ziga yaxshilikni ravo ko'rmadi u. Rasululloh alayhissalotu vasallamga salovat aytishlik bilan u o'ziga Alloh tarafidan 10 ta rahmatni jalb qilar edi. Mushkullari hammasi kushoyish topar edi. Dardlari arir edi. Savob bo'lardi. Va hokazo ko'plab yaxshiliklarni o'ziga ravo ko'rmagan insonni albatta baxil deyiladi, bo'lganda ham haqiqiy baxil deyiladi. Sahobalar va ahli baytlarni yaxshi ko'rish, u zotni xulqlari bilan ziynatlanish, bid'at xurofatlardan o'zini olib qochishlik, u zotni sunnatlariga amal etmaslik, muhabbat qilmaslik ila gunohkor bo'lib qolishdan ehtiyot bo'lish, u zotni suhbatlariga oshiqish, hech bo'lmasa tushda ko'rishni orzu qilishlik mana bu payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamga bo'lgan muhabbat izhori bo'ladi. Endi hozir biz o'zimizga bir qaraylik. Telegram kanallarimizda qancha hadislarni bilib olganmiz. Yoshlar keladi muammosi bilan. Er xotinlar keladi oilaviy janjali bilan. Nasihat qilsangiz hammasini bilishadi-da. Yo Rasululloh unaqa deganlar desa bilaman qoraka deydi. Voy ayol, payg'ambarimiz alayhissalom bunday deganlar desa, mamnaqa ham deganlar deb qo'shimcha ham qilib qo'yadi. Hammasini bilishadi. Uyimizda har bir telefonimiz borki, shu ma'lumotlar mana rasmiy kanallardan kirib yotibdi. Lekin bu kirishligi va telefonimizni xotirasi bu sunnat hadislar bilan to'lib to'yishlik bilan emas, balki o'shalarni o'qib unga amal qilish bilan bizning iymonimiz va payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamga bo'lgan muhabbatimiz darajasi o'lchanadi azizlar. Mana buni hech qachon unutmaylik. Ha, yaxshi o'g'lim bilarkansan. Ha, yaxshi ayolim bilarkansan. Endi bunga amal qilsammi? Qanchalar amal qilamiz shunga birgalashib deb bir-birimizga doim savol beraylik. Eslatib turaylik o'g'il qizlarimizga payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamni muhabbatini o'rgataylik. Zero Allohga muhabbat qo'yishlik, payg'ambarimiz Muhammad alayhissalotu vasallamga muhabbat qo'yishlik har bir insonning zimmasidagi farzi ayn hisoblanadi. Farz hisoblanadi azizlar.
buni hukmini bilib olaylik.